Gubkina 31 masal yechimi. Daryo oqimining tezligi 5 metr taxmin sekund. Uning kengligi ma'lum. Qayiqchi tezligi suvga nisbatan 4 metr taxmin sekund bo'lgan qayiqda daryoni kechib o'ta turibdi. O'ta turib imkonli bo'lgan eng kichik surilishni ta'minladi. İmkanı bulgen en küçük sürülüşünü tahminladı. Yani kayıkını akım sürüp gitişi mümkün bulgen mazapanın en küçüğünü tahminladı. Şu sürülüp gitiş neçe metre yetin? Bu demek yazı bulamız. 31. masalı içimi. Demek daryo ve vertikal ok. Hop, kayıkçı tezlik yönelişi vektorunu kaysi tomonga yöneltirse u eng kam siljiydi degan savol bor. Bu yerda oqim tezligi o'ng tarafga deb tanlab olamiz. Oqim tezligini o'ng tarafga deb tanlab olamiz. Shunda oqim tezligi demak o'ng tarafga. Qayiqchining tezligi vektori nisbatan chap tarafga bo'lganda u kamroq siljiydi deb olaylik. Tanlab olaylik shuni deb. Demak shu tarafga deb tanlab olamiz. Bu V qayiqchining dastlabki tezligi. Dastlabki tezlik vektorining yo'nalishi. Yoki qayiq quyrug'ining yoki qayiq uchining harakat yo'nalishi deb olsak bo'ladi. Eng kichik surib ketish faraz qilaylik. Demak, surib ketgan masofasi qayiqni surib ketgan masofasi shu yergacha bo'lsin. Demak, shuncha masofaga surib ketgan bo'lsin, qanaqadir S masofaga. Bu yerda demak bizga berilganlarni yozib qo'yaylik. Berilganlar daryo oqimining tezligi bor. Oqim teng 5 metr taxmin sekund. Uning kengligi bor. Demak, daryoning kengligi L masofa bor bizda. L masofa teng ekan 32 metrga, demak, daryoning kengligi 32 metrga teng. Qayiqchi tezligi suvga nisbatan, demak, V qayiq tezligi ham bor 4 metr taxmin sekund. Bo'lgan qayiqda daryoni o'ta turib imkoni bo'lgan eng kichik masofaga surib ketdi. Ki bo'lgan eng kichik masofani ta'minladi. Shu surib ketishda necha metrga teng? Demak, S masofa bizga noma'lum bo'lgan kattalikdir va shu masofani biz topishimiz kerak. Mana shu yo'nalishda harakatlangan, demak, shu nuqtada to'xtash uchun shu yo'nalishda harakatlangan. Bu degani natijaviy tezlik yo'nalishi ham xuddi shu yo'nalishda degani. Demak, natijaviy tezlik yo'nalishi ham mana xuddi shu yo'nalish degan. Natijaviy tezlik yo'nalishi. Bu yozib qo'yamiz va natijaviy tezlik yo'nalishi. Endi vektorlar qoidasi bo'yicha oqim tezligini, mana bu oqim tezligini vektor jihatdan bu nuqtaga ko'chirib kelishi mumkin. Demak, u mana bu yerga ko'chib keladi. Sal uzunroq chizim kerak. Shu yergacha keladi. Demak, bu V oqim tezligining vektori. Agarda qayiq tezligining mana bu qirg'oq orasidagi burchagi qanaqadir alfa ga teng deb qo'yadigan bo'lsak, biz yozishimiz kerakki, bu yerda son qiyma jihatdan ketamiz, skalar jihatdan, vektor jihatdan emas. V qayiq tezligining qirg'oq yo'nalishidagi proyeksiyasi bizga ma'lumki, V qayiqning kosinus alfasini beradi. Ya'ni V qayiq kosinus alfaga teng. A vertikal proyeksiyasi esa V qayiqning sinus alfa proyeksiyasini beradi. V qayiq sinus alfaga teng bo'ladi. Endi biz V oqim tezligi ko'pligi uchun mana bu surib ketadi demak. Demak, yozishimiz mumkinki, qanaqadir S masofaga surib ketadi. V oqim minus V qayiq kosinus alfa tezlik bilan, shunaqa natijaviy tezlik bilan qanaqadir t vaqtda
E'tibor qaratamiz. Xuddi shunday L masofaga surilishi kerak bu va qayiq tezligining sinus alfa proyeksiyasi bilan qanaqadir t vaqtda harakatlanib. Endi bizga shu S masofaning eng katta yoki eng kichik qiymatlarini topish savoli berilgan. Demak, bizga shuning eng kichik qiymatini topish kerak. Buni qanaqadir funksiya deb olamiz. Ya'ni bizda L masofa o'zgarmas koeffitsient. U berilgan bizga. Qayiq tezligi, shuningdek, oqim tezliklari ham bizga berilgan. Agar shu tengliklarni nisbatlab yuboradigan bo'lsak, S taqsim L teng bo'lib qoladi. Bu oqim minus V qayiq kosinus alfa bo'lingan V qayiq sinus alfa. Bu yerdan biz mana bu yerni yozamiz. S masofani topadigan bo'lsak, S teng bo'ladi L ko'paytirilgan V oqim minus V qayiq kosinus alfa bo'lingan V qayiq ko'paytirilgan sinus alfa. Shuni kasr deb bo'ladigan bo'lsak, kasrning sur'atini ham, maxrajini ham V qayiqqa bo'lib yuboradigan bo'lsak, L ko'paytirilgan V oqim bo'lingan V qayiq minus kosinus alfa taqsim sinus alfa formula kelib chiqdi. Endi demak, bu burchak mana bu funksiya qanaqadir funksiya bo'lib qoldi, ya'ni bu shu olib ketish masofasining alfaga bog'liq funksiyasi bo'lib qoldi. Shunga bog'liq funksiyasi bo'lib qoldi. Endi funksiyaning eng kichik qiymatini topishimiz uchun, bizga ma'lumki, matematik kursdan shu funksiyadan bir marta hosil olib, 0 ga teng deb qo'yib, alfani topishimiz mumkin. Demak, bu funksiya yuqorida ham, pastda ham funksiya borligi uchun fx taqsim fx bu yerda albatta fx emas, f alfa deb qo'yishimiz kerak. F alfa taqsim j alfa. J alfa demak, bo'linmaning hosilasidan ketamiz. Endi bo'linmaning hosilasi formulasi matematik kursi bo'yicha, demak, f hosila alfa j alfa ko'paytirilgan albatta plus j shtrix alfa ko'paytirilgan f alfaga teng va taqsim j kvadrat alfa. Bu bizga ma'lum. Agar shu matematik ifodani bajarib oladigan bo'lsak, demak, hosil oladigan bo'lsak, f shtrix alfamiz, ya'ni yuqoridagidan bir marta hosil oladigan bo'lsak, kelib chiqadiki f shtrix alfa yuqoridagidan hosil oladigan bo'lsak, demak, bu yerda o'zgarmas koeffitsient yuqoridagidan hosil oladigan bo'lsak, demak, minus kosinus alfaning hosilasi bo'lib qoladi. Minus kosinus alfaning hosilasi plus sinus alfa bizga. Demak, sinus alfa ko'paytirilgan j alfa, ya'ni sinus alfa minus j shtrix alfa, ya'ni maxrajdan hosil oladigan bo'lsak, sinus alfaning hosilasi kosinus alfa va ko'paytirilgan f alfa, ya'ni mana bu foda. Bu oqim taqsim v qayiq minus kosinus alfa. Mana bu yerda l o'zgarmas keysin turadi. Taqsim sinus kvadrat alfa. Bir marta hosil oldik va uni 0 ga tenglaymiz. Endi shu yerdan maxraj 0 ga teng bo'lishi mumkin emasligi bizga ma'lum. Sur'atni 0 ga tenglaymiz, demak, sinus kvadrat alfa sinus kvadrat alfa minus emas plus kosinus kvadrat alfa minus kosinus alfa ko'paytirilgan bu oqim bo'lingan v qayiq. Odamiz teng bo'lishi kerak 0 ga. Demak, mana bu 1 ga tengligidan 1 teng bo'lar ekan kosinus alfa ko'paytirilgan bu oqim bo'lingan v qayiqqa. Demak, kosinus alfamiz v qayiq taqsim v oqimga teng. V qayiq tezligi 4, oqim tezligi esa 5 ga teng. Demak, kosinus alfamiz teng ekan 4 taqsim 5 ga. Kosinus alfamiz 4 taqsim 5 ga teng bo'ladigan bo'lsa, demak, sinus alfamiz 3 taqsim 5 ga teng bo'lishi ma'lum. Sinus kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa teng birligidan albatta. Xo'p, endi buni s alfa formulaga qo'yadigan bo'lsak, demak, eng kichik qiymati l ko'paytirilgan 32 ko'paytirilgan shu ifoda, demak, bu ifoda teng bo'ladi. Demak, bu 24 metrga teng bo'lar ekan. Demak, eng kichik qiymati 24 metrga teng bo'lar ekan. Rahmat.